Farzandim mas'uliyatsiz deb noliydigan ota-onalarga ikkita tavsiya beriladi. Farzandingiz yo nabotot yo hayvonotni o'stirishga mas'ul qilib qo'ying. Ya'ni agar u gul yoki daraxt ekadigan bo'lsa yoki qo'y yoki mol kabi narsani boqadigan bo'lsa, darrov mas'uliyat his qiladi. Har kuni unga suv berish kerak yo yemish berish kerak. Bittada katta odamga aylanib qoladi. Endi birgina nabotot va hayvonot olamiga mehr berib, uni tarbiyasi bilan mashg'ul bo'layotgan bolada shuncha mas'uliyat bo'lsa, dunyodagi eng mas'uliyatli insonlar bu ustozlar, murabbiylar, o'qituvchilar bo'ladi. Chunki ular bir emas, bir necha yuzlab insonlarni tarbiya qilayotgan bo'lishadi. Aziz ustozlar, aziz murabbiylar, bugun 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni. Sizlarning bayramlaringiz bu shunchaki bir ramziy kun xolos, lekin sizlarni 365 kun butun umr boshimizga ko'tarib e'zozlasak, ardoqlasak shuncha kam. Ota-onani bizga qilgan mehnatlarini, bizga bergan mehrlarini ado qilish qanchalik imkonsiz, mislsiz bo'lgani kabi, ustozlar azizlarimiz sizlarni ham bizlarga bergan mehrlaringiz, qilgan xizmatlaringiz ado qilish imkonsiz deb bilaman. Hurmatli ustozlar, qaysi shogirdki hayotda nimagaki erishgan bo'lsa, albatta bu ustozni farosati, mehnati, qilgan xizmati va orqasidan qilayotgan duolardan bo'ladi. Ustoz rozi, ota-ona rozi, bu Xudoy taoloning roziligidan dalolat. Bizlarga shuncha mehr berdilaringiz. Biz xizmatdadir, shogirdlikda kamchiliklarga yo'l qo'yganmiz. Haqlaringizni halol qilingizlar. Haqlaringizni juda ko'p duodamiz. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Butun dunyo talabalari, butun dunyo shogirdlari nomidan aziz ustozlarimizni bugungi bayram bilan tabriklaymiz. Baxtimizga sog' salomat bo'lingizlar. Boshimizni toji sizlar. Umrlaringiz oxirigacha shogirdlaringizni va bolalaringizni rohatini, kamolini ko'ringizlar aziz ustozlar. Ustozlarimizga cheksiz mehr va muhabbat bilan Yuksalish maktablari hamda Yuksalish liderlar akademiyasi asoschisi Muhammad Ali Eshonqulov butun jamoamiz nomidan hammalaringizni tabriklaymiz. Rahmat.